Assalomu alaykum. O'tgan haftadagi voqealarning qisqacha tafsiloti bilan Migrant News haftalik digesti va men jurnalist Olib Rahmatov. Uzbekistan Airways'dan xushxabar va firibgarlardan ogohlantirish. O'tgan haftada Uzbekistan Airways aviakompaniyasi migrantlarga qulaylik taqdim etish maqsadida Termizdan Sankt-Peterburg shahriga aviaparvozlarni yo'lga qo'yishini e'lon qildi. Shunday qilib Surxondaryoliklar 2022 yil 5-maydan boshlab Rossiyaning shimoliy poytaxtiga muntazam aviaqatnovlar orqali borishlari mumkin bo'ladi. Diqqat qiling, bortda bomba. Bunaqasi faqat kinolarda bo'lishi mumkin deb o'ylasangiz xato qilasiz. O'tayotgan haftada Uzbekistan Airways samolyoti Moskvaning Domodedovo aeroportiga favqulodda qo'nishni amalga oshirdi. Samolyot bortida bomba borligi haqida xabar qilingani bunga sabab bo'lgan. Ma'lum qilinishicha, Uzbekistan Airways'ning Belarus poytaxti Minskdan Toshkentga uchgan Airbus A320 samolyotining borti minalashtirilgani to'g'risidagi anonim xabardan so'ng Moskvadagi Domodedovo aeroportiga qo'ngan. Uzbekistan Airways matbuot xizmati vakili Kamola Ikromovaning ma'lum qilishicha, samolyot to'liq tekshiruvdan o'tkazilgan va anonim xabar o'z tasdig'ini topmagan. Samolyot bortida jami 104 nafar yo'lovchi bo'lgan. Osmonda, yerda balo-qazodan barchamizni Alloh asrasin. Reklama o'rnida. Hurmatli vatandoshlar, Migrant Mobil bilan soqqa qilish vaqti keldi. Mobil migrant loyihasida qatnashing va pul ishlang. Migrant Mobildan Rossiya va boshqa davlatlarda faoliyat yuritayotgan migrantlarga ajoyib taklif. Endi siz o'zingiz guvoh bo'lgan turli voqealar, hodisalar haqida videolavhalar, giflar, rasmlar va ovozli xabarlarni Mobil Migrant Bot Telegram botiga yuborishingiz mumkin. Eng qiziqarli va migrantlarga manfaatli bo'lgan xabarlar Migrant Mobi saytida va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarda e'lon qilinadi hamda oy yakunida faol ishtirokchilarga pul mukofotlari taqdim etiladi. Shunday ekan, faol bo'ling, ishtirok eting va pul ishlang. Soxta aviachiptalarni aniqlash usuli ma'lum qilindi. So'nggi vaqtlarda aviaparvozlar uchun soxta aviachiptalar sotish holatlari ko'p uchrayotgani xabar qilinmoqda. Aviachiptaning haqiqiyligini qanday tekshirish mumkin degan savolga Uzbekistan Airways aviakompaniyasi oydinlik kiritdi va lifehack taqdim etdi. Unga ko'ra, haqiqiy aviachiptada quyidagi ma'lumotlar bo'ladi. Demak, diqqat qilamiz. Aviachipta 250 soni bilan boshlanadi. 13 ta raqamdan iborat noyob aviachipta raqami bo'ladi. Aviachiptani sotgan agentlikning to'liq manzili qayd etiladi, aviachiptaning narxi yoziladi. Agentlik yig'imi miqdori, xarid qilingan aviachipta tarifi, yuk uchun ruxsat etilgan joy miqdori kiritilgan bo'lishi kerak. Bundan tashqari Uzbekistan Airways aviaqatnoviga chiqish va ro'yxatdan o'tish vaqti tugash haqida eslatma ham mavjud bo'ladi. Shuningdek, aviachiptani ushbu havola yoki 78140-0200 telefon raqami orqali ham tekshirib olish mumkin. Qo'shni respublikalarga avtobus qatnovi yo'lga qo'yildi. 12 apreldan e'tiboran O'zbekistondan Qozog'iston va Tojikiston shaharlariga avtobuslar qatnovi yo'lga qo'yildi. Qatnov jadvali va chipta narxlari Transport vazirligi tomonidan e'lon qilindi. Hozircha Qozog'istonga 5 ta yo'nalish bo'yicha qatnovlar har kuni amalga oshirilmoqda. Bular Toshkent Olmaota, Toshkent Chimkent, Toshkent Nursulton, Toshkent Turkiston va Toshkent Qizilo'rda. Shuningdek, 12 apreldan Toshkent Xo'jand yo'nalishida ham avtobus qatnovi amalga oshirilmoqda. Soat 18:00 da yo'lga chiqadigan avtobus chiptasi 100 ming so'm. Barcha reyslar Toshkent avtovokzalidan amalga oshiriladi. Xayr, Sberbank Online. Yakunlanayotgan haftada Rossiyaning eng yirik bankining mobil ilovasi Sberbank Online Google Play va Apple Store'dan o'chirildi. Avvalroq Sberning qator ilovalari ham Apple Store hamda Google Play'dan olib tashlangan edi. Albatta, Sberbank Online bungacha mobil qurilmangizga o'rnatilgan bo'lsa, tashvishlanishga hojat yo'q. Biroq telefoningizdan o'chirgan bo'lsangiz, uni qayta yuklab olish imkoni mavjud emas. Ilovani allaqachon o'rnatgan mijozlar tashvishlanmasa ham bo'ladi. Avval yuklangan barcha ilovalar ishlaydi, undan foydalanishda hech qanday cheklovlar bo'lmaydi. Sberbank ma'muriyati bank amaliyotlarini bajarish uchun avval o'rnatilgan ilovalarni o'chirmaslikni yoki mobil qurilmalar uchun moslashtirilgan Sberbank Online web versiyasidan foydalanishni tavsiya qilmoqda. Migrant Mobi ilovani faqat bankning rasmiy web sayti orqali yuklab olishni tavsiya qilib qoladi. Hafta savoli: Qozog'istondan Rossiyaga kirdi-chiqdi qilsa bo'ladimi?
O'tib borayotgan haftada Rossiyadagi kirdi chiqdi qilmoqchi bo'lgan migrantlarni ko'proq qiziqtirgan savol Rossiyadan Qozog'istonga kirdi chiqdi qilsa bo'ladimi degan savol bo'ldi desak yanglishmaymiz. Aynan shu mavzuga daxldor xabar mobil migrant botimizga kelib tushdi. Unda vatandoshlardan biri o'zbekistonliklar Qozog'istondan Rossiyaga o'ta olmasligini aytar ekan, kirdi chiqdi ham qilib bo'lmasligini bildiradi. Qazaq bilan gaplashib chiqdim. 12.01 da dedi, polni period kelaverasan, avvalki deng orqangga girib chiqasan dedi. Tolka Qozog'iston alaygan. Ammo boshqa yer emas, Rossiyaga o'tolmaysizlar, Qozog'istonga girasizlar, chiqasizlar, avvalki deng odam qatni yuborasan. O'zbekiston ham aytdi, tayyorlanib o'tibmiz dedi, proxod ham bo'yicha tayyorlab, kompyuterlarni dasturlashtirib dedi, bugundan keyin 12'dan keyin ochiladi dedi. Qozog'iston lekin yaxshilab tushunib olinglar, Rossiya emas. Rossiya qo'ymaydi. Rossiyadan chiqib Qozog'istonga girib birasizlar, lekin girdi chiqdi deb qaytib bilmaysizlar. Tamam, samolyotda borasizlar Rossiyaga. Ma'lumki, 2022 yil 11-apreldan Qozog'iston barcha chegaradosh davlatlar bilan quruqlikdagi chegaralarni ochgani xabar qilingan edi. Qozog'istonga bormoqchi bo'lgan o'zbekistonliklar ham bemalol ikki davlat chegaralaridagi o'tkazuv punktlaridan avtomobilda yoki piyoda o'tishlari mumkin bo'ldi. Umuman O'zbekiston fuqarosi Qozog'istondan Rossiyaga o'tishi mumkinligi haqida biror rasmiy manbada tasdiqlovchi xabar mavjud emas. Shu bilan birga Rossiyadan Qozog'istonga o'tish mumkinligi, biroq Rossiyaga qaytish imkoni yo'qligi xabar qilinmoqda. Shu o'rinda migrant mobil tavsiyasi shuki, turli xabarlarga ishonib, ishonchli ma'lumot paydo bo'lmaguncha Rossiyadan Qozog'istonga kirdi chiqdi qilmay turgan ma'qul. Chunki Rossiyadan Qozog'istonga o'tgach, Rossiya tomoni kiritmasa, qiyin ahvolda qolasiz. Natijada O'zbekistonga qaytish yoki avia chipta xarid qilishdan birini tanlashga majbur bo'lasiz. Moskvadagi qurilish maydonida fojia. Bir o'zbekistonlik halok bo'ldi. Moskvaning Brigadirsik ko'chasidagi binolardan birida olib borilayotgan ta'mirlash ishlari vaqtida bino tomi qulab tushdi. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining Moskva shahridagi vakolatxonasi ma'lum qilishicha, ta'mirlash ishlarini o'zbekistonlik mehnat migrantlari amalga oshirayotgan bo'lgan. Hodisa oqibatida bir o'zbekistonlik halok bo'lgan va bir vatandosh shifoxonaga yotqizilgan. Hozirda vafot etgan migrant jasadini vatanga qaytarish choralari ko'rilmoqda. O'tganlarni Alloh rahmat etsin. Bugunga mana shular edi. Hurmatli migrantlar, o'zlaringiz ishlaydigan sohaning texnik xavfsizlik qoidalarini o'zlashtirib olishni tavsiya qilib qolamiz. Barchamizni Alloh panohida asrasin. Eson-omon vatanga, oilangiz bag'riga qaytish nasib etsin. Salomat bo'ling.